Ba'zi bir остатка tovarlarimizga 50% gacha скидка berdik. Bularni tanishtirib o'tamiz. Mana shu tovarlarimiz полный скидка da. Xo'p, туманка ga LED 50 ming so'mdan Damas va Nexia 2 ga mavjud. Nexia 2 ga туманка siga 50 ming so'm. Nexia 2 ni туманка siga chaqmoq bo'ladigan LED 50 ming so'm. Дальний ближний ga 43 lampochkalar 60 ming so'mdan. Videoregistrator sim karta o'qiydigan, lekin eSIMdan o'tmaganligi uchun 400 ming so'mdan. 100 ming so'm, Bradway 100 ming so'm. 100 ming so'm. Bu kamerasi yo'qligi uchun 150 ming so'm. Monitor magnitofon 300 ming so'm. Antiradar 400 ming so'm. Bular 200 ming so'mdan antiradarlar. Tomga qo'yiladigan kechqurun свет yonadi. 20 ming so'mdan. Скидка ga tushgan tovarlarimizni birinchi qismi bu. Ikkinchi qismini ham videosini 2-3 kunda joylaymiz. O'tkazib yubormaslik uchun bizga obuna bo'lishni unutmang. Bu videoga like bosib, videoni yaqinlaringizga yuborib qo'ying.